kimyoviy muvozanat 49 test 1 litrli reaktorda 0,2 mol x 2 va 0,2 mol Y2 gazlari reaksiyaga kirishdi va muvozanat qaror topdi reaksiya tenglamasi quyidagicha x 2 modda va Y2 modda o'zaro ta'sirlashib 2 mol x Y hosil bo'lish tenglamasi muvozanat holatdagi sistemada necha mol x2 gazi bo'ladi km 36 oltiga teng demak nol butun mol x2 va y2 gazlar bor n a d m bir bir ikki ya'ni nazariy tenglama bo'yicha bir mol 2 1 mol, mol y reaksiyaga kirishadi va 2 mol ix yiik hosil bo'ladi dastlabki konsentratsiyalar Mana bu 1 litrga bo'lib o'tirmadim 0.2 mol va 0.2 molni mol taqsim litrda ham 0.2 bo'ladi baribir 1 ga bo'lsam ya'ni konsentratsiya 0.2 konsentratsiya 0.2 konsentratsiya x, y moddalar x, y modda bo'lsa mana bu modda esa dastlab berilmagan ya'ni 0 yani konsentratsiya endi bu x moddadan qanchadir mol reaksiyaga kirishadi noma'lum mol va bir molliga bir mol reaksiyaga kirishgani uchun y moddadan ham xuddi shuncha reaksiyaga kirishadi x yk moddadan esa ikki x reaksiyaga kirishadi nol ikki minus x nol ikki minus i muvozanatda qoladi ya'ni dastlabki konsentratsiyadan reaksiyaga kirishgan konsentratsiyani ayirib muvozanatdagi miqdori kelib chiqadi dastlab x y moddadan 0 yo'g' edi ikki k hosil bo'ldi demak qo'shishimiz kerak 0 ga 2x ni 2 x qoladi muvozanat holatda km topish uchun ushbu tenglamani demak muvozanat konstantasi x y modda konsentratsiyasining kvadrati x modda konsentratsiyasiga y modda konsentratsiyasini ko'paytirilganiga teng demak 36 olti barobar ikki xni kvadrati bo'lingan 0.2 x ni kvadratiga ya'ni ikkita sonni bir biriga ko'paytirsam bir xil ikkita bir xil sonni kvadrati bo'ladi endi ushbu tenglamalarni ikki tomonida ham bir xil o'zgartirish kiritaman ya'ni ildiziga olaman 36 ni demak ildizi 6. Xo'p, bu yerdan esa qoladi 2x bo'lingan 0,2 x endi bu tenglamani 1.2 minus olti x barobar ikki x deb yozsa bo'ladi olti ksni bu tomonga plyus qilib o'tkazsam 8 x barobar bir butun ikki kelib chiqadi 8 x barobar bir butun ikki demak x 12 o'n ikki taqsim sakson yoki bir butun ikki taqsim sakkizga teng bizga nima so'rayapti muvozanat holatdagi sistemada necha mol X2 X2 yani -2 x 2 gazi bo'ladi mana bu x 2 gazini so'rayapti ya'ni 0.2 ikki minus xni nol ikki minus x bu 0.2 ikki minus biru ikki taqsim sakkiz degani endi nol ikkini yani biru taqsim 8 deb yozishim mumkin bir olti taqsim 8 minus biru ikki taqsim sakkiz ya'ni bu yerdan qoladiki nolu to'rt taqsim sakkiz demak bu degani 0,05. bu konsentratsiyada va molda ham xuddi shunga teng chunki hajm 1 litr demak buni konsentratsiya deb qabul qilsak ham bo'ladi mol deb qabul qilsak ham bo'ladi javob a bo'ladi 0.05